Assalomu alaykum ziyoratga oshno bo'lgan qalb sohiblari. Bugungi manzilimiz mashhur ziyoratgohlardan biri Toshkent shahar Bektemir tumanidagi Qo'yliq-ota ziyoratgoh majmuasi bo'ldi. Umid qilamizki, ushbu video lavha ham sizning ko'ngil bog'ingizga bamisol nihol kabi ekilib, unib o'sib, go'zal gul kabi bo'lib, qalb olamizga o'zgacha nur sochadi va albatta ruhingizga ma'naviy quvvat qo'shadi. Ziyorat sari asli ma'naviyat sari dasturimizni boshladik azizlar. Marhamat, tomosha qiling. Hofiz Shayx Qo'yliq ota hazratlari Samarqanddagi ziyoli oilada Samarqand hozi Kaloniy Nug'ay otamizning xonadonlarida tug'ilganlar. Yashab o'tgan davrlari taxminan 14-15 asrlarga to'g'ri keladi. Dastlab ul zot bobolari va ota-onalaridan islom asoslarini o'rganadi. O'z davrida shosh madrasasida o'qib, mudarrislik ham qiladi. Tasavvufga ko'proq mehr tushadi va yasaviy tariqati zikrining jahri yo'nalishida mukammal pir ustozlik maqomiga erishadi. So'ngra Qo'yliqdagi masjidda imomlik qila boshlaydi. Xalq bu yerlarni Qo'yliq deb atashiga sabab Qo'yliq otamiz shogirdlariga ilm berish bilan birga Rasululloh alayhissalomning sunnatlari bo'lgan qo'y boqishini ham yo'lga qo'yib, chorvachilik bilan shug'ullanib keladi. Ul zotni ishlariga Alloh baraka berib, behisob chorva mollarga erishadi. Xalqni farovonligi yo'lida xayru ehsonlar qilib, orttirgan mablag'lari evaziga masjid, madrasa, karvonsaroy va bog'u rog'larni bunyod qilib boradi. Shu sababdan xalq u zotga ixlos qo'yib, qo'yi ko'p ota, qo'ylar ko'p bo'lgan yer, Qo'yliq degan nomni berishadi. Tarixchilardan ba'zilari ul zotning ismlari Sayfiddin O'ring Qo'yliqiy bo'lgan, ya'ni Qo'yliqiy taxallusi bo'lgan degan fikrni ham keltirganlar. Ba'zi manbalarda ul zot xalqni giyohlar bilan davolab, tabibchilik bilan ham shug'ullangan degan fikrlar ham bor. Qo'yliq ota yosh yigitlik chog'ida ilm olib, xalqning talabi bilan butunlay Qo'yliqqa ko'chib keladi va masjid yonidagi xonaqohda jahri zikri ilohiyda shijoat ko'rsatib keladi. Shariat va tariqatdan saboqlar beradi. Shu bois ilm ahli o'rtasida ham Qo'yliq ota nomi mashhur bo'lib ketadi. Qo'yliq ota taxminan 1564-yili vafot etadi va bozor yonidagi qabristonga qo'yiladi. Ul zotning nabirasi Olim Shayx Azizon qarindoshlari bilan birgalikda Qo'yliqning qabri ustiga mo'jazgina maqbara qurishadi. O'tgan asrning 50-yillarida Qo'yliq ota maqbarasini Chirchiq daryosining tez-tez to'lib oqishi natijasida buzilib, suv olib ketishi xavfi tug'iladi. Bu xavfdan xavotirlangan xalq maqbaraning asli o'rni hozirgi Qo'yliq ko'prigining quyosh chiqar tomonida joylashgan baland qavatli uylar atrofida bo'lgan. Hozirgi Qo'yliq ota maqbarasi esa 1994-yilda hashar yo'li bilan barpo etilgan. Hozirgi kunda Qo'yliq ota ziyoratgoh majmuasi mana shunday go'zal holatga keltirilgan. Biz yana manzilgohimizga yetib kelish uchun xaritadan foydalanamiz. Ko'rib turgan xaritamiz Toshkent shahar xaritasi bo'lib, biz hozir vodiyda va vohada istiqomat qiluvchi yurtdoshlarimizni Qo'yliq ota ziyoratgoh majmuasiga tashrif buyurishlari uchun yo'l xaritasi orqali yo'lni tushuntirib ketamiz. Vohada istiqomat qiluvchi yurtdoshlarimiz har doimgidek Sobir Rahim kelishadi, Sobir Rahim yaxshi bilishadi. Sobir Rahimdan Qo'yliq ota ziyoratgoh majmuasigacha bo'lgan masofa yengil avtomobilda 26 minutlik yo'l va 15 kilometrni o'z ichiga oladi. Endi vodiyda istiqomat qiluvchi yurtdoshlarimiz Toshkent shahriga kelishlari uchun birinchi Qo'yliqqa kelishadi, Qo'yliq bozoriga, ya'ni Qo'yliq bozorini yonida ziyoratgoh majmua joylashgan. Qo'yliq bozoriga kelishsa, ziyoratgoh majmuani topib borish unchalik qiyinchiliklar tug'dirmaydi. Ziyoratgoh majmuani atrofida turli xil maishiy xizmatlar mavjud, ya'ni Qo'yliq savdo majmuasi. Bu majmua Toshkent shahri bo'yicha eng hamyonbop majmua hisoblanadi. Tog'li hududlarga dam olishga bormoqchi bo'lganlar albatta Qo'yliq ota savdo majmuasidan savdo qilishadi. Ziyoratgoh atrofida ovqatlanish joylari ham mavjud. Ziyoratimiz nihoyasiga yetdi azizlar. Qisqa bo'lsa-da ushbu video lavhamiz sizlarga yoqdi deb umid qilamiz. Azizlar, keyingi ziyoratimiz qayerda bo'lishini xohlaysiz? Bu haqda o'z fikringizni kommentariyada qoldiring. Keyingi ziyoratda ko'rishib qolguncha sog' va omon bo'linglar.